Do'stlar, mana svishovoy qilib o'zlari g'umbak tortib chiqargan matka. Hali bitta video qo'ygandim. Shu bilan nariga chiqdi matka qo'yilgan oylani solishtirgandim. Hozir mana shu matka u chiqdi matkadan keyin chiqqan. 2-3 kun keyin chiqqan, lekin undan oldin urchib kelib hozir bu ramka to'libdi, oldi-yu orqasi. Aytda mana bu ramkani ham undan oldinroq to'ldirib bo'lgan ekan. 3-ramkasiga endi o'tar ekan. Hozir mana bu ramkani to'ldirib bo'libdi. Shuning uchun yaxshi ko'rinmayapti, kech bo'lib qoldi. Qayerda ko'rinar ekan? Qora ramkada ko'rinishi qiyin ekanda, lekin ko'zga ko'rinib turibdi. Mana shu matkamiz. Svishovoy qilib o'zlari g'umbak tortib chiqargan matka. Demoqchi bo'lganim, endi bu yildan keyin xudo xolasa ari ko'paytirish paytida mahallada hech ham matka sotib olmoqchi emasman. Bu endi matka o'tlarga tegib ketmasin u. Lekin meni fikrim shunaqa bo'ldi. Yana kimda qanaqa boshqacharoq bo'lishi ham mumkin. Lekin men tajribamda shu o'zidan chiqqan matkalar yaxshi ishlar ekan. Shuning uchun yildan keyin ham ko'paytirish paytida o'sha o'zidan chiqarib matkalarni ishlatmoqchiman, xudo xolasa. Endi bu ham bitta ma'lumotda. Ma'lumot foydali bo'lgan bo'lsa, like bosib, obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Mana do'stlar, ajoyib chiroyli matka bo'lgan. Keyin deb rasplot ko'payib ketganda bo'lavermaslik ham kerak ekan, chunki mana bu asal paytiga, sezonga yaqinlashganda arilar kamayib ketar ekan. Masalan, o'sha aprel, may oylaridagi rasplotlarni olib qo'ysangiz, asal sezonga kelib arilar ancha kamayib ketar ekan. O'shandan chiqqan matkalar asalga ishlash kerak bo'ladi. Lekin men kamaytirib tashlaganimning hisobiga endi kamaytirmagandim. 9 ta ramkaga chiqqanda 2-3 ta olib qo'ygandim. Oxiri mana ari o'lib turib, haligi qari arilar ari kamayib ketib qoldi. 3 ta ramka qoldi bunda hozir. Boshqa katta oilalarimiz ham bor, lekin bir xil oilalarda kuchi yetmas ekan asal sezonga yaqinlashganingizda. Shuning uchun deganda ko'payib ketdi deb bo'lib tashlavermaslik kerak ekan. Arini zichroq ushlash kerak ekan. Do'stlar, like bosib, obuna bo'lib qo'yamiz.